Hurmatli kuzatuvchilar, qo'ylarimizni asosan orqa o'ng oyoqlarini yechib qolishini ikkita sababi bor. Birinchisi mantiqiy sabab bu agar qo'ylar to'rtala oyog'ini bog'lab qo'yadigan bo'lsak, xuddi o'zini so'yilayotgandek deb o'ylaydida, stressga tushib qoladi. Shuni hisobiga jununi olib bo'lgandan keyin ozib ketishlar yuzaga keladi. Ikkinchi, veterinariya meditsina tomonidan sababi, mana e'tibor bersak, mana shu o'ng tarafida jigar joylashgan. Agar biz to'rtala oyog'ini mahkam bog'laydigan bo'lsak, boyagidek qo'y qaltis harakatlar qilish natijasida birinchi o'rinda jigarga zarar yetadi hamda ikkinchi o'rinda ichaklar chalmashib qolishi, ya'ni aralashib qolishi yuzaga keladi hamda qo'yni yechib, masalan, julla olib bo'lganimizdan keyin qo'yib yuborish natijasida qo'y risk yugurganda ichaklar bir-biriga tuyulib qolish holatlari kuzatilishi mumkin. Shu ikkita sababdan qo'ylarda asosan orqa o'ng oyoqlari yechiq holda qoladi. Hurmatli kanalimiz a'zolari, videolarimiz foydali bo'lgan bo'lsa, layklarni ayamasdan bosamiz. Sababi yana ham ko'proq qo'y ishqibozlariga bu video tarqalishiga hissa qo'shamiz hamda kommentariyada o'z fikrimizni yozib qoldiramiz. Bizni kuzatishda davom eting, salomat bo'ling.